Assalomu alaykum. Mening ismim Jumanova Husnida. Yoshim 43da. Bu kompaniyaga kelishimdan oldin eshitganman, lekin eshitdimda baribirga ham ishonmadim. Faqat o'sha vrachlar menga yozib bergan lecheniyalarni qilib yurdim, ukollarni oldim, lekin hech qanaqa natija ko'rmadim. Menda onkologiya edi. Keyin onkologiya. Ko'kragimda i женскийda. I menda уже tomoqda buqoq 7 ta uzil bor edi. Shunchalik uzilni katta bo'lib ketgandan tomirlarni siqib qo'yar ekanda, menga miyaga qon yetmas ekan. Men уже 5-6 qadam ham yura olmay qoldim. Boshim aylanganda yiqilaman, hamma yog'im og'riydi. Zreniyam 1 metrdan nariyog'ini ko'ra olmaydigan bo'lib qoldim. Xira bo'lib qoldi. Keyin belimda 2 ta grijja bor edi, 2 ta joyda. Juda kuchli og'riq, kuchli charchoq bo'lardi, juda ham. Birinchi keldim, Nano bальзамlardan ichib boshladim. Perfecta Lux, keyin Perfecta Luxdan, Vitalis Luxdan boshlab ichib boshladim. Mana mashindan ichib boshladim. Keyin bularga men Pavus Spring qo'shdim. Keyin уже где-то 2 haftadan keyin Immunolux qo'shdim. Shular bilan birga ichish boshladim, hammasini ichish boshladim. Уже 2 haftada men yengillik his qilish boshladim. Birinchi o'rinda yengillik his qildim. Uyqum yaxshilandi. Og'riqlar sekin-sekin-sekin-sekindan yaxshi kamayib bordi. Kamayib, butunlay mana hozir belimda grijja butunlay yo'q bo'lib ketgan. Павла спрей bilan Perfecta Vitality bilan anaqani ikkalasini qana qilib ichdingiz dozirovkam. Perfectamdan Vitality'ni birinchi bo'lib 0.5 grammdan boshladim. 3 kun 0.5 gram, 3 kun 1 gram, 3 kun 1.5 gram, keyin 1.5 gramdan keyin уже 2 gramga o'tdim. Полностью faqat 2 grammdan ichdim. Bir mahal. Birinchi bir mahal, keyin 2 mahal ichdim. Keyin 3 mahalliga ko'tardim, no 3 mahaldan keyin o'zi ko'tarmadim. Pavlov Spring'i birinchi 10 litrli suvga set bir marta sepib, 1 litrdan 10 kun ichdim. Uni no undan tashqari suv ichdim. Просто toza suv ichdim. No где-то uni 1 litr bo'lsa 1.5 litr suv ichdim. I keyin immunolikusni 2 haftadan keyin ichish boshladim. Tomchilab, 1 tomchi, 2 tomchi, 3 tomchi qilib 10 tomchigacha ko'paytirib ichdim. I уже lekin men hali immunolikusni qo'shmasdan oldin уже o'zimda yaxshi yengil his qilish boshladim. Павла спрей 10 litrdan tushirdingizmi 5 litrga keyin? 5 litrga tushirdim, keyin 3 litrga tushirdim, keyin 1 litrga tushirdim. Keyin faqat 1 litrga sepdim. Даже oxirgi marta oxirlarida даже просто bitta bokalga sepib ham ichurdim. Просто kuchli bo'lsin konsentratsiyasida. Просто bir bokalga shunday sepib ichvarardim bo'ldi. Juda ham zo'r mahsulot, men bunaqa mahsulotga alhamdulillah shuni chiqarganlarga rahmat kattakon. Mani sponsorimga rahmat, Bibinso xonimga. Juda ham katta mana shu narsani menga uchratganiga alhamdulillah.